Qani ketdik. Qamish o'tdami? Tohir, Toyir, Sultan. Shu o'tdamiz. Yes, yes. Da, da. Xotirit saqma. O'tda bo'l, o'tda bo'l, o'yin payti shu o'tda bo'l. Yuvinay. Bolni nastar turamiz, oshpasga otdi. Qani bo'ldi, kalla qovuramiz. Qamapa kimda otlaring? Karoche, hinchasiga. Janim, dekhlo, mitge. Davay, davay, bolni boslaring uni. Yaxshi oyim duo qilgan ekanlar. Toving toshdan bo'lsin deb. Granatani o'zi javob. Orqangga tiq uni. Ibi qoch. Hop. Oy, miya perezagruzka berardi-yu. Toyir, inang nima qo'rqanaq tiqadi mana. Oy. Uxtalning tuxum qo'rishni boshlansa ham qilsa bo'lar ekan. Tinchimsiz aka? Brat, sigard bormi? Nos bor aka? Nos o'zingcha. Ux. Zerikdim bor-e. Men ham charchadim. Undan ko'ra mini igra o'ynasak bo'lar ekan. Mana mana nasta yashay xo'rozlar bor. Brat, xo'roz olasmi, kerishtirib beraman. Men aka oling. Pulini ertangdan bersangiz ham bo'ladi. Rahmat, brat. Azmiydi aka. Voy. Yutdi, karoche. Toyir, ana shu teni turishini qara. Men hozir bir yo'l qilaman. Shoshma, Sulton so'g. Abotli ko'rinib turibdi-ku. Mana tovoni o'z javob. 6 sekund ribiyati. Yo'ni. Otuni. Kim etsaligi bot o'ynashni bilmaydi-da. Menimcha ko'zimga ko'rindi. Qo'ykanlinga. To'xta, nechasini? Pubg'da unaqasi yo'ku. Vizlomni bersa-yu, brat. Bolni ishga. To'xta, do'x. Tutamaysan, gal, gal. Tutamaysan, gal, gal. O, to'riks bor ekan. Chopilding ukam. Voy, mashinani qupladimi? Biz uzbeklar, reblarmiz. Shoshma. Bos bo'lmasak ham sheplarmiz. To'xta, padarlar. Tutamaysan, ukam. Tutasang, peshanangdan o'p qo'yaman. Yo'qlading, karuchi. Ha, ol sen ol. Brat, shohruh repashulasidan bo'lsan. E, rahmat. Voy. Tog'aga kuchi yetadimi? Lekin mamlu kuchi yetadi. Ha-ha. Gap yo'q, PUBG'da bunaqasi bo'lgan emas. O'chin balshoyapi. Voy. Voy, bo'ldi. Ana endi boshingni chaqib qo'yaman birachiga. Tugadi. Okay, emiladi deb o'yladingmi? Ana endi emilaysan. Voy, kamro chakish kerak. Vachach, pistoletni o'qlaymiz, protsiflarni yo'qlaymiz. Qani ketdi. Voy, kimniki, kimniki? Endi bo'ldi meniki. Men odamga et beraman. Voy, hurmat qilsan uka. Endi o'ylasan, voy. Qani uni o'qi. 5000 ga sotaman olasam. Evaziga men bo'lmaydimi? Voy uni. Voy. Voy. Nima qilding ukam? Salut otdingmi? Qani ukalarim nega pochchanikida to'polon qo'ysin? Pochchanik emas, pachinki. Voy, bu ani bola-yu. Kim? Qaysi bola? Mamnun shu ukam. Nimaga? Duxum yetmayapti, san ot. Bo'ldi, hozir yiz qilamiz. Nima qilding? Bilmadim. Men tiriman. Qani ukam, bir erkakchasi yig'al qilaylu, qurolim olib kel. Mana. Boshingcha qilib qo'yaman ukam. Qo'y uni. Shef, o'g'ri gap metmasan bo'lmaydi. Mahallani kallari-ku, qoch. Yo'q. Orqaga qaramay, skulga qochaman. Shoshma, kaziyol. Voy. Nima eshitdingsan? Rano ne eshitdingmi? Ha, yo'q. Voy, voy jinnimisan sen? Voy, voy. Nima bo'ldi? Internet ginet qotdi. Voy uni. Oy. Soat necha bo'ldi? To'xir. Qah ketosan. Erkakchasiga hal qilamiz. Yaxshi.
onayni bolasi ma. Masan o'rtog'im dedim. Buni kishim shunda. Ne, oyog'im xilla ma. O'zing xilla. Endi o'zingdan go'r. Boshingni ne ichib qo'ygan? O'zing yech kerak bo'lsa, unda kalla qo'yishamiz. Tushib qoldi. Seniki ham tushib qoldi. Meniki yopishib turibdi. Voy, shpris tushibdi-yu. O'rda mazanga bitta gap aytmasam bo'lmaydi. Shu mana ham gapim bor sanda. Virusga qarshi emlab qo'yaman. Ma, nima edi bu? Voy, kay. Voy, tepotdi-yu. Voy, mazza qildi. Ketansa tushamiz o'rta. Qaynaqa tansa. Voy, shaylan turibdi-yu. Bo'pti, gap chuvalashtirma. Yo, san o'lasan. Yo, men o'laman. Sen o'lasan. Onayni emmag'ir, odam zerikib ketdi. Nima qilsamkini? O, qo'lbola dublyaj kanaliga kiraman. Qani? Bu apresslar qanaqa podpischi ko'payib ketyapti? Hamiyli. Pubg 3-chi qismi chiqdi-yu. Bachach! Pistoletni o'qlaymiz. Eh, birinchi man like bosib komment yozmoqchi edim. Onayni emmag'ir, kechikibman. To'g'ri qachon chiqadi endi? Qachon? O'cherkanlinga seni. Uzr oyi. Mayli, bir mahalni aylanib kelay, Bilol Tohirlarni chaqirib. Oyi, men ketdim. Oldimda orqadagilarga tuk-tukay. Vuy mama, paq-paqqi. Oy, og'irligini. O'tdi-kiyam undan yengil bo'lsa kerak. Tuyog'ini nazarda tutdim. Mani chakamki o'tdilar. Ana endi PUBG o'ynaymiz. Keling, aka PUBG o'ynaymiz. Kallangni kotnarasan ko'tarib oldingmi? Paqqaruchi, paq-paq. Jin nimasan? O'zi endi paqillatdingmi? Nima men yaxshi narsa qilmadi? Ana endi qiladi. Paq-paq. O-o-o. Yaxshi narsa qilmadi. What the fuck to o'xshadi? Ikkinchi oldingizmi? Si, do'ri. Menimcha internetingiz o'chib qoldi. Yo'ki, telefon ko'tara olmayapti. Toyir chaqir, zerikib ketdi odam. Hozir. Qimropa, toyir chiqadimi? Chiqmaydi, yo'qol. Chiqa qolsin. Ana toyirmi? Menimcha chakib olgan. Meteorit. Voy, onayna. Belam. O, bibib uchamiz, bibib, bibib. Basharinga bibib. Bo'la qol, nima qilsan? Hozir benzin quyib olay, ko'zingni qisib tur. Kim baqiryapti? Menimcha kimdir tug'yapti. Toyir ovozimi? Yo'q, toyir tug'yaptimi? Benim çoğu çeki var ya. Uzini bas, uzini bas. Maşini dertlere böyle de. Ake, siz ayım çakır vattıla üye kırarken siz. Ne vattı? Bitti joyda turib odam o'ldirayotganmanmi? Voy, ikkinchi bibib. Oy, arvoq. Tutamaysan, kal, kal, tutamaysan, kal, kal. Fu. Biz hali sinmadik, voy mana, uka hollar. Drobku? Ne yaxshim kelmayapti drobga? Voy, onayni emmag'ur. Davay, davay, kimdir kelsa shaqillataman. Nimaga bu kam? Ani qoravoylar-ku. Assalomu alaykum. Juda bularni rangi yoqmayapti menga. Voy. Davay.
Davay, davay, kim kesa boshini yoraman. Ya, kel ukam. Oke, uni axtirmaydi, qo'rqib ketyapman. Nima menda ishingiz bormi? Sanda ishimiz bo'lsa, tobit ko'tarib kela olamizmi? Ketdi, aylam kelamiz. Hali o'lgim kelmayapti, ukam. Xafa bo'lmaysan mendan. Voy, ona nima qilib otma, qitig'im bor. Bo'ldi, tursigim ezib ketadi. Kechir ukam, men qoravoyli senga kelishgan ekan. Xafa bo'lma, og'ayningni oldiga jo'nataman. Ey, xudoga shukr. Ana okeli, sizga yuklang top berdim. Ye? Bo'ldi shekli, ketib olishibdi. Ha, yaxshi. Hay, jonim, turishini qara. Yaxshi kimyoma? Ay, yaxshi. Qani nima bor ekan? Tursu, Mayka, Paypo, Trimol. Oke, sizlarga nima kerak o'zi? Onangni sanlani yoqonlaring palakat. Bulardan qanaq qutursa bo'ladi? Ana, nani yaqir olaman. Yoki bu yoqqami? Yoki bu yoqqami? Qanani qoravoyli? Ha, yaxshi. Ana, Zakfi ham qo'yib oldik. Endi qayerga boramiz? Qoch ukam. Qoch yo'ldan, tormoz ishlamayapti. Qoch. Kimdir baqiryapti. Ha, onangni nimaga turqing qursin sanlarni basharangi oyog'i. Davay qamaraqsga tushsin. Kim kalla qo'ysa, hayotidan to'ysa mana biz. Onay nima qilib ko'chada tursuvdi yurish jonga tegib ketdi, sharmanda. 07-ku. Qani qochqami yo'ldan boshing. Jallot. Uf, eshikni qayerdan ochardi? Aytgancha bu Pubg-ku. Pubg-da eshik degan narsa yo'q, oyil. Xo'sh, hozir yomon qilaman. Xo'sh, nima qilmoqchi edim? Mamnun otmoqchi edim. Ketdi, vrachga katatsiya qildirib kelaman. Bo'ldi, aka, sizlarni internetda zvezda bo'lgan qora oilamisizlar? Ana bizaga mash kerak edi. Cho'tin edi. Endi bizlar bilan to'chda katatsiya qirasan vrachga. Shoshmay turinglar hozir. Ona nima gur? Obbo, bo'p qoldimi? Men oshga kech qolmayman. Onay deyma gör. Ana bo'ldi, hozir ketamiz. Voy, xudoga shukr. Negrlarni ish yurishmaydigan bo'ldi. Foydasi yo'q ham. Ustingi munasi kiyib ol ketdi. Men o'lgim kelmayapti. Bola, nastar turinglar, hozir o'ynab jit qilamiz. Onay deyma gör. Davay bola, nachili. Kimdir kalla qo'ysa, hayotidan to'ysa keling. Voy, ana chopib ketyapti-yu narsalarni. Retayer. Nima? Dudramasdan dropga qara, tupoy. Xo'p. Nima qilsan? Tursu, Mayka, Paypo. Ana qaradim. Voy, boplading. Kallangga qo'ltiqda yosani. Ha, nima? Qaradim. Qaratsa qarab turish kerakmi? Sen uylanganingdan keyin qarab turaversang, xotining tashlab ketadi. Voy, miya zginat qo'yatdim mana. Yana tursu, yana Paypo, o'z boshqasi bom bu yoqda. Voy, qara turib tushyapti. Ha, chiroyli tushyapti. Ha, gapirma. Dropga borlaring, dropga bor, dropga. Kalling oyog'im, dropga bor, turavermalaring, dropga bor. Dropga bor, sultan savo, dropga bordim. Xab deb turaveradimi? Sal erkak bo'lsang-chi, almazga o'xshab ketyapsan. Ha, kalling oyog'im. Oyinga yetib beraman. Qoqqo, qoqqo. Qani ketdi, qo'qillatamiz. Qoqqo, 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 qoqqo. Voy, qoqqo. Voy, qoqqo. Mami, eshikni uramiz hozir. O'zing eshiksan, ot bu. Kimdir kaptar uchirdimi? Narsani ko'pligini qara. Mashina o'tib ketdimi yo menga shunaqa tuyuldimi? Bilmasam. Chutaning darzumeni bo'yapti, sen eshitdingmi? Yo'q. Duxi bermaymiz, qaruvchi, ketdi.
یو برمز ما ایو برمیم سکت تو بند میتو بانان قسل من حالم ده خوز بر جایین که سوال مثلا وای جنه قنه به اخیل لنیم رچکله وای تاخره بر قویدی وای سلطان این نمه بولده این ده تاخره وزنه کنه که سوال شده یوغی یه بله ایتو ده ما دخو برمیم زده باد دوشی وای گپ یوچ گپ ده چپیله چپیله اکر اوچی خم ازنه بیتی بیتی بسته شدم Assalomu alaykum hammaga PUBG ishqibozlari. Hozir sizlar bilan urilib, surilib, turtib, urib tashab kim birinchi eshikka kirish o'yinini o'ynaymiz. Birinchi ishtirokchimiz Tursun Yepsan Xo'jayev, ikkinchisi esa Tohir Berdiyev. Bo'lmasam o'yinimizni boshladik. Men birinchi kiraman, qoch. Vau! Ux. Voy mama, shkiratligini qara narsalarni. Vau. Nima? Iye. Ayt mani jonlarim. Ayt kechi mani sindir ekan voy mani qadrdonlarim. Davay. Davay. Davay, davay tezroq, tezroq. Yo, tvoy matluba tezroq yig'ish kerak. Davay, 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 davay. Davay, bo'la qol. Davay, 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 davay. Ana bo'ldi. Ana endi nasini uchqo'rg'ondan ko'rsataman. Sulton sov. Aka, jo'un nima qilman? Teymang menga, aka. Qani to'xirsang meni xizalak deganmiding? Bilmasang gapirma, o'ngi pa.